Yediklerimiz, bakayımız 150 litre. Stop. Mana endi ularni ham boqib keldik. O'tlatib, endi kechga yemlarini berib, piyozlarni tashlaymiz. Keyin mana ertadan yana boqiladi tashqariga. Bugun yana yem qaynatamiz. Xudo xolasa. Mana 150 dona indigimiz bor. Manzil Qashqadaryo, xo'rozlari 220, makyolları 180. Tulaklar ham bu kattalar. Katta makyollar. Bular mayski hammasi. Mayski. Xo'rozlari 50 ta. Makyollari 100 ta.